Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana mijoz bugun ko'rimiz berib bosganlarda qaltirashdan shikoyat keldilar. Biz chaqlashdan oldin sababini ko'rib topdik. Bu sababi sifat saporni qo'yilgan ekan Xitoyga podelka. Shu natijasi mana ekranda ko'rinmayaptimi yo'qmi? Bir tekst aylanmayapti. Buni chaqlash ham hech nima o'zgartirish bermaydi. Sentrifugasi yaxshi emas. Mana bitta aniqroq ko'rinayotgan ekan mana. Ko'rasizlar? Farqi sezilyaptimi? Bunga faqat koreyska qo'yish kerak. Yana ba'zi holatlarda shunaqa ko'p holat ko'p uchrayotgan ekan. Son saporni tushadi deb bozorlarda, magazinlarda, avtodo'konlarda beraveradi. Bunda ham xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Uni keyin chaqlab anaqa qilgandan foyda yo'q. Ko'rinib o'tganda qaltirash hosil bo'laveradi. Shunga zapchast shu ehtiyot qismlarini olayotganda e'tibor berib, shu iloji bo'lsa Spark'ga koreyski markazlashgani shu to'g'ri bo'ladi, sentrifugasi to'g'ri bo'ladigan apurnilar orjinal tavsiya qilamiz.